Toshkent viloyati yoshlaridan xushxabar. O'zbek talabasi Birlashgan Millatlar tashkilotining nufuzli anjumanida ishtirok etadi. Hamyurtimiz Ohangaronlik faol va intiluvchan yoshlardan biri Lazizbek Abdulhamidov ana shunday imkoniyatni qo'lga kiritdi. U Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida onlayn tarzda o'tkazilgan O'zbekiston, Rossiya, Xitoy, Italiya, Afrika va shu kabi 50 dan ortiq mamlakat talabalari ishtirok etgan xalqaro konferensiyada qatnashib, barcha bosqichlardan muvaffaqiyatli o'tdi. Bu esa unga Birlashgan Millatlar tashkiloti oliy minbaridan turib O'zbekiston yoshlari nomidan ishtirok etish huquqini berdi. Ohangaronlik yosh iqtidor sohibining mazkur nufuzli tadbirga tayyorgarlik jarayonlaridan muxbirimiz hikoya qiladi. Lazizbek Rossiya Federatsiyasining Vyatka davlat universitetida texnologiya, injiniring va dizayn yo'nalishi bo'yicha tahsil oladi. U bolaligidan kompyuter texnologiyalar, tarix, matematika fanlarini chuqur o'rganmoqda. Aynan mana shu qiziqishlari sabab joriy yilning iyul oyida AQShning Nyu-York shahrida o'tkaziladigan Birlashgan Millatlar Tashkiloti ijtimoiy-iqtisodiy kengashining yoshlarga oid konferensiyasida ishtirok etish imkonini qo'lga kiritdi. Hozirda u konferensiyaga tayyorgarlik ko'rish ishlari bilan band. Ushbu nufuzli xalqaro konferensiyada men dunyoni o'zgartiraman deb nomlangan loyiham bilan ishtirok etishni o'z oldimga maqsad qilib qo'yganman. Unda yer yuzidagi eng muhim global muammolar va ularning yechimi yuzasidan kiritgan aniq takliflarimni keltirib o'tganman. Loyihaning diqqat markazida inson omili va uni o'rab turgan tashqi muhitda yuzaga kelayotgan dunyo muammolariga befarq bo'lmaslikka oid masalalar o'rin olgan. Toshkent viloyati hokimligi tomonidan Lazizbekning faol va tashabbuskorligi munosib e'tirof etilib, unga 3000 AQSh dollari qiymatidagi xorijiy viza karta hamda zamonaviy noutbuk taqdim etildi. Bu kabi xalqaro darajadagi konferensiyalar dunyo talabalarini jipslashtirib, hamkorlikda fikr va tajriba almashib, dunyo minbariga o'sha muammolarning yechimini chiqarishga yordam beradi. Qahramonimiz o'qish va izlanishda davom etyapti. Yosh iqtidor sohibi ingliz va rus tillarini mukammal bilishi bilan bir qatorda Xitoy tilini qunt bilan o'rganmoqda.